Assalomu alaykum. Rubiga oid bo'lgan darslarimizni 2-chi sezonni ochiq deb e'lon qilmoqchiman. Bugungi darsimiz def metodi haqida bo'ladi. Hozir mana text editorda ko'rib turasizlar, men tayyor qilib qo'ydim ba'zi bir narsalarni. Def define so'zidan olingan bo'lib, ya'ni aniqlovchi degan ma'noni beradi. Def metodi ya'ni Pythonda funksiya deb ataladi. Bizda method deb ataladi, ya'ni Rubyslarda method deb ataladi. Boshqa nimalarda yana boshqacha ism bo'lishligi mumkin. Xo'p, def metodi bizga nima uchun kerak bo'ladi? Def metodi bizga kodlarni qisqartirish uchun kerak bo'ladi. Ba'zi bir matnlarni yozgan paytimizda bir necha bor takrorlamasligimiz uchun, ba'zi bir ishlarni ha deb qaytarib yozmasligimiz uchun bizga def metodi o'ta kerakli narsa, ya'ni bizga juda kerak bo'ladi. Bugun shu metodni yengil-yengil boshlanishga, yengil-yengil tushuntirishga harakat qilaman. Juda yaxshilab e'tibor berishlingizni so'rab qolardim, chunki juda kerakli narsa bu. Agar hozirgacha darslarda o'tib kelgan bo'lsangiz, sizlarga uncha qiyin bo'lmaydi, Alloh xolasa. Metod mana bunday ko'rinishda yoziladi. Birinchi def va metodni ismi. Qanaqa ism bermoqchimiz? Men ismlar degan ism bermoqchiman. Ismlar. Kod yozaman, ya'ni matn yozmoqchiman ichiga. Alixon. Hop, yana kim yozaylik? Misol uchun. Va metodni yopdim. Endi buni chaqirib olmoqchi bo'lsam, ismlar deb nomlangan nom berganmiz, ismlarda o'zini yozaman va ishga tushirib ko'ramiz. Men def deb nomladim. RB mana. Alixon, Akbarjon, Bahodirjon chiqdi. Ismlar deb nomlaganmiz metodimiz otini. Xo'p, tushunarli bo'ldi. Ya'ni hozir yanada tushunarliroq bo'lishligi uchun tagiga bitta matn yozaylik, chaqiruvchi. Ko'ryapsizlar-a? Men uni qo'shib qo'ydim. Endi ismlarni yana bir bor chaqiraman va programmani ishga boshqatdan tushirib ko'ramiz. Ko'ryapsizlar, birinchi maytda, birinchi uslubda chaqirdim, menga spiskaga chiqarib berdi va ikkinchisida shu insonlarni yana chaqirishimiz kerak edimdi, yana ismlarni qo'ydim. Xo'p, bitta nima bo'ldi hozir? Kim tushundi? Tushuntiraman. Mana bu matnni agar yana bir marta chaqirmoqchi bo'lsam, ruchnoy, ya'ni qo'lda yana yozib chiqishim kerak edi, yana 3ta ismni takror qilib. Tushunarlimi? Men uni aqmadimda, buni metodga nima kirgizdirib qo'yib, ismlarni o'zini yozdim, yana shuni takror chiqarib berdi. Agar bu metodni ishlatmaganimda edi, mana shularni yana boshqatdan ruchnoy yozib chiqishimga to'g'ri kelardi. Tushunarlimi? Endi qayta bo'lishligimdan qat'i nazar, shu ismlar metodini chaqirsam, mana shu spiskaga kelib chiqaveradi. Tushunarlimi? Bitta nafaqat matn, balki boshqa narsalarni ham, boshqa kodlarni ham yozsa bo'ladi. Tushunarlimi? Xo'p, endi ikkinchi uslubga o'tamiz. Bu uslub mana bunday bo'ladi. Bitta o'zgaruvchi yozaylik, raqam degan o'zgaruvchi. Uni 10 ga tenglaymiz va puts orqali chaqiramiz raqam. Programmani ishga tushirib ko'ramiz sразу. Ruby get yo'q, def di. RB 10 chiqdi, ko'rdinglarmi? Bu tarafga o'tamanda def ochib turib number, ya'ni raqam shu ham. Puts. Yo'q, puts emas. Raqam degan bitta yana nima ochib turib 5 deb nomlab qo'ydim. End yopaman va bekka raqam deb yozaman. Qoidaga ko'ra mana bu boshida Ruby buni
10'ga tengligini aniqlaganda bizga 10 natijani chiqarib bergan mana o'ng tarafda ko'rib turasizlar. Va ochred bilan Pascal algoritmi bo'yicha ketib turgan paytda yana raqamni aniqladi. Metod ichida raqam o'zgaruvchisini aniqlandi. Uni 5 ga tengligi 5 ga o'zgarganini aniqladi. Ya'ni tepada birinchi 10 ni berdi bizga, yo'lda yarimida u 5 ligini aniqladi. Endi chiqsa 5 qilib chiqarish kerak. Programmani ishga tushiramiz. Yana 10 chiqdi. Savol tug'iladi. Nima uchun unaqa bo'ldi? Hozir bu yerda men bir xatolikka yo'l qo'ydim. Metodni chaqirmoqchi bo'lsak, number bilan chaqirishimiz kerak edi. Men raqam qo'yib qo'ydim. O doğru iş bulmadı o zaman. Mani hatayım. Mani indi number'ı çakırıp koyalımız. 10. Kuryapsızlar uzgarış bulmadı. Aslında mani bu 5'ki uzgarış gerekiydi. Doğru mu? 5'ki uzgarış gerekiydi. Ben hazır yaşlara düşünmüşlüğüm için yakaladık. Komentari bu kızdırıydı. Rakamdı. Ayıttı. Rakam. İngiliştiramız 5'ki. Ha? Şimdi puts rakam programmanı işe çıramız. Etibar beriyasızları metodda içi deyli paytida uzgarmadı. Yani 10 bulup çıkardı 5 çıkış gerekiydi. Ama ne oldu? Savol tug'iladi. Kısa kalıp tushuntiraman hozir. Amerikani prezidenti, sobiq prezidenti Donald Trump Nyu-Yorkda to'palam bo'lgan paytda, ya'ni o'sha xabashlar bilan oid to'palamda adashmasam, shu to'palamlar paytida to'palamlarda, ya'ni qo'zg'olonlarni bostirishlik uchun harbiylarni Milliy gvardiyani Nyu-Yorkga jo'natdi. Lekin Nyu-Yorkga kirgizdirilmadi ular. Harbiylar prezident buyruq beryapti, lekin Nyu-Yorkga kirgizdirilmayapti. Ko'pchilik tushunmaydi buni. Amerikada yashaganlar tushunadi, lekin O'zbekistondagilar ko'pchilik tushunmasligi mumkin. Tushuntiraman. O'zbekiston Respublikasida bitta konstitutsiya 12 ta viloyatga bir xil. Lekin Amerika Qo'shma Shtatlarida har bitta shtatda o'zini qonun qoidasi bor. Tushunarlimi? Texasda boshqa qonun qoida, Kaliforniyada boshqa qonun qoida, Nyu-Yorkda boshqa qonun qoida. Ya'ni bitta qonun yo'q. Har bitta viloyatga borganingizda qonunlari boshqacha. Tushunarlimi? Nyu-Yorkda meri, ya'ni hokimi Demokrat partiyasining odami edi, Donald Trump respublikanisi. Demokratlar bilan respublikanlar bir-biri bilan uncha chiqishmaydi, har doim taxtni talashadi. Barak Obama demokrat edi, Donald Trump respublikan, George Bush respublikanis, Clinton demokrat. Ya'ni def metodi bitta narsani bilib qo'yinglar. Bu Nyu-York bo'lsa, Trump mana tashqarida turgan raqam deylik. Bittagi o'zgarishni, ya'ni bittagi narsani o'zgartira olmaydi. Bittagi narsani o'zgartirishligimiz uchun biz hozirgacha, mana hozir 25-darsmi, 24-darsmi, 2-chi sezonimizni ochib oldik. Biz hozirgacha lokalni peremenlarda o'rganib keldik, ya'ni lokalni o'zgaruvchilarda o'rganib keldik. Hozirgacha o'tgan nimamiz hammasi lokalni o'zgaruvchi. Lekin Ruby'da faqat lokalni o'zgaruvchilar emas, boshqa globalni o'zgaruvchilar bor, instance o'zgaruvchilar bor. Ya'ni peremenni ekzemplyar, ya'ni ekzemplyar o'zgaruvchilari bor. Mana bu Qoraqalpog'istonda, ya'ni mana bu avtonomda yoki mana shu Nyu-Yorkda, Washingtonda qonunni ishlashligi uchun, ya'ni prezidentni qonuni bu shtatga kirishligi uchun biz instance o'zgaruvchidan foydalanishimizga to'g'ri keladi. Mana endi o'zgaruvchimizni, ya'ni prezidentning buyrug'i bu shtatga ham o'tadi endi. Tushunarlimi? Endi amaliyotda ko'rib chiqamiz. Buni o'chirib yuboramiz. Buni o'zi kerak yo'q. Chaqirmoqchi bo'lsak ham mana bunday uslub bilan chaqiramiz. Bitta number qilib chaqirsak bo'ladi. Number. Ko'rdinglarmi? Mana bunday uslubda o'zgaruvchi bor. Buni klasslar, buni klassda o'tishdan oldin, ya'ni OP ni o'tishdan oldin
def metodini o'tib olishim kerak, keyin open'ni o'tsam bo'ladi. Ya'ni klassni tushuntirishdan oldin klassga kelamiz. Klassda ko'p ishlatiladi symbollar va metodlar ko'p ishlatiladi. Programmalarni qisqartirishlik uchun. Xo'p, bitta instance o'zgaruvchimiz 10 ga teng, bitta 5 ga teng. Tushunarlimi? Endi ishga tushiramiz. 10 bo'ldi. Xo'p. O'zgarmadi. Nimaga? Chunki o'zgartirishligimiz uchun mana bunday uslub qo'llaymiz. Puts. Raqam. Mana. Ko'rdinglarmi? Raqam bitta 5 ga o'zgardi. Bitta o'chirib tashlaylik mana uni. Bu ham kerak emas o'zi bizga. Çünkü o'zi 10 ga tengligi ma'lum. Bitta 5 ga o'zgaryapti. Programmani boshqatdan tushiraman, bo'ldi 5 bo'ldi. Qachonki endi raqamni o'zini chaqirsam, mana puts adashmasam, raqam 5 bo'lib chiqadi. Yoki 10 bo'lib chiqadi, nimaga? Hozir ko'ramiz. Ozgina tushuntirish nimasini beraman baribir. Mana endi 5 chiqdi. Bitta number holatida chiqyapti. Mana birinchisi number metodida chaqirganimizda, ikkinchisi instance holatida chiqyapti. Tushunarlimi? Agar boshdagi nimani tushungan bo'lsalaring, shu tushuntirgan nimani, ya'ni har xil misol Trampni nimasiga ko'ra ham misol keltirdim. Yana boshda lokalni peremenni shunaqa har xil misollar keltirdim. Bitta mana bunday uslubda misol keltiryapman. Ya'ni bu def metodi Qoraqalpog'iston avtonom respublikasi, O'zbekiston respublikasidagi qaysidir qonunlarga rioya qilmaydi deylik. Misol uchun gapiryapman. Yo'q, masalan o'sha Amerikadagi Kaliforniyadagi qonun deydigan bo'lsak, yoki Washingtondagi qonun New Yorkga tushmaydi. Tushishligi uchun mana bunday uslub bilan qo'llaniladi o'zgaruvchi. Mana bunday o'zgaruvchi qo'llanishi ko'pincha men klasslarda uchratganman. Klasslarda keyin yana simvollar keladi, ularni ham o'tamiz. Menimcha bir ikkita joyda ko'rsatib o'tib ketdimmi, o'tib ketmadimmi, uni ham ko'rsataman. Klasslar kelyapti, lekin buni bitta ko'rsatishligimiz sababi biz OOP'ga kirib kelyapmiz. Shuning uchun klasslarda ichida metodlar ko'p ishlatamiz. Bugungi darsimiz qisqa va lo'nda bo'ldi deb o'ylayman. O'zi maqsadim shu edi, qisqaroq, kompaktniroq qilib o'tish. Agar tushunmagan bo'lsalaring, bundan keyingi darslarda ham kuzatasizlar. Yanada birinchi buni tushunishlik uchun harakat qilaman 2 yoki 3 darsga sig'dirishga. Bugungi darsimiz shulardan iborat edi. Keyingi darslarda ko'rishguncha, xayr.